could do va could have done. Couldni birinchi navbatda nimada ishlatamiz? Could mavzusi. Could va couldni birinchi ishlatadigan holatimiz bu canni alternativi. Sifatida ishlatamiz. Canni alternativi. Qila olmoq ma'nosida. Masalan, listen, I can hear something. Eshiting, men nimanidir eshityapman. Ya'ni ehtimoliy holat. I listened, men eshitdim. I could hear something. Nimanidir eshita oldim degan holatda alternativ holat. Ikkalasini bir xil foydalansangiz bo'ladi. Endi couldni foydalanishingiz mumkinki to talk about possible actions now or in the future. Biz bir narsa haqida gapiramiz, hozir va kelajakdagi ehtimoliy holatlar haqida gaplashganda ishlatamiz. Buni ikkinchi holatini bo'ladi deb tarjima qilamiz. Couldni. Hech eshitganmisiz shunaqa? Couldni o'tib berishganda shuni. Bo'ladi deb tarjima qilinganini. Keling ko'ramiz. What shall we do tonight? Bugun kechda nima qilamiz? Kinoga borsak ham bo'ladi. Ana, ko'ryapsizmi? Mana shu holatda nima ishlatilyapti? Possible actions. Ya'ni ehtimoliy holat. Taklifda nima beryapti? Bo'ladi. We could go. Can emas. Could. Couldni aytyapman. We could go to the cinema. Kinoga borsak bo'ladi. Bugun qayerga borsakgina desak, deb turamizda. We could go to the restaurant. To'xtalashib kelaylik. Restoranga borsak bo'ladi. Deyapti. Ya'ni bo'ladi, alternativ shakl, possible actions, ehtimoliy holatlar. Qilsak bo'ladi, buni qilsak bo'ladi. Qaysini olay? Mana shuni olsam bo'ladi. Mana bu ko'ylak chiroyli ekan. Qaysini olay? Mana buni olsam bo'ladi. Rosa yarashsang, bo'ladi degan ma'noda kelyapti. Ko'rdingiz? Va can yana bir holatda foydalanamizki, couldni bu not realistic holatda. Ya'ni haqiqat bo'lmaydi bu. Haqiqat bo'lmaydi. Uchinchi holatimiz nima ekan? Uchinchi holatimiz not real bo'lganda, haqiqat bo'lmaganda. Masalan, rosa och qoldim, otni ham yuboraman, ey. Ana shu holatda bir haftalab ovqat yesam kerak endi deymiz, yoki juda ham charchadim, bir haftalab uxlasam kerak. Uxlayman, kerak emas, uxlayman deyapti. Mana shu holatda couldni ham hech nimani ishlata olmaysiz. Faqatgina could. Canni ishlata olmaysiz, couldni ishlatsangiz bo'lar ekan. Mana uchinchi holati real bo'lmagan holatda gapirganimizda ishlatiladi. Voy, rosa ham charchabsan. So'rama. I could sleep for a week. Endi haftalab uxlasam kerak deydi. Haftalab uxlayman endi deydi. I could sleep for a week. Otni ham yuboraman, qornim ochib ketdi. I could eat the horse. Otni yuboraman deydi. Ana, ko'rdingiz? Real bo'lmagan holatda gapirganda ishlatyapmiz. Endi bu advanced grammalar hisoblanadi. Buni boshqa joyda eshitmagan bo'lsangiz kerak. You mustn't hear somewhere, eshitmagan bo'lsangiz kerak. Sababi bular advanced grammar hisoblanadi. Hamma kodni aytadi. Mana canni alternativ holatda ishlatasan, boshqa holatni gapirmaydi. Boshqa holatlarini gapirmay o'tib ketadi. Sababi kimdir bilmasligi ham mumkin. Bu advanced grammar hisoblanadi. Qachonki advanced grammarni ishlatganingizda, ishlata olganingizda advanced grammar va vocabularylar bilan foydalanganingizda
mana bu siz tepaga chiqqan bo'lasiz. Advanced darajadasiz degani. Va siz 7-8-9 ni bemalol urib chiqsangiz bo'ladi. Hammasini advancedlarni o'rganib chiqqaningizda. Va joy-joyida triklari bilan joy-joyida qo'llasangiz, examiner aniq tan berib yuboradi. Tushunarli? Chunki mana bu yerda bilmaydi, otni ham yuborsam kerak. Nima bo'larkan, qanday bo'larkan, qanaqa grammatika bilan foydalaniladi bu deb o'tiradiganlar ancha, ustozlar ham hatto. Va keyingisi holati esa bu kodni might va mayga sinonim holati. Kodni 4-holati nima ekan? Kodni 4-holati teng may va might teng. Ya'ni bu nima deb tarjima qilinadi? Mumkin deb tarjima qilinadi. Ya'ni mumkin. The story could be true, but I don't think it is. Hikoya haqiqat bo'lishi mumkin deyapti. Mana bu yerda I don't know what time Lisa is coming. Men bilmayman Liza qachon kelishini. She could get here at any time. Xohlagan vaqtda kelishi mumkin. Boshlig'ingiz qachon keladi? Boshlig'ingiz qachon keladi bilmayman. Xohlagan vaqtlarda kelishlari mumkin. Mana shu holatda teng. My mate could. Bir xil teng. Qachon bo'shaysan? Bilmayman. Xohlagan vaqtimda bo'shashim mumkin. Aniq bilmayman. I could be free at any time. Bilmayman. I don't know. I could be free at any time. Xohlagan vaqtda bo'lishi mumkin. Aniq vaqtni aytolmayman. Masalan, men bilmayman to'g'risi qachon dars o'tishim mumkinligini. Bitta aniq vaqt qo'yib kanalga yozib kelinglar mana shu vaqt o'taman deya olmayman. Farzandim bor, bolam bor, ishim bor, o'qishim bor, oilam bor. Ashunaqa. Shuning uchun xohlagan vaqt kiringlar deyman va zapis tashlab beraman. Kirib qolsangiz, it's your luck. Omadingiz. Keyingisi could have done'ni o'tmishda holatlarda xuddi tepada o'tganimizdek pastda ham ishlatamiz. Mana I was so tired. Men juda ham charchagandim. I could have slept for a week. Haftalab uxlashim mumkin. Uxlagan bo'lardim deyapti. Mana bu holatga teng. Mana not real'ni o'tgan zamon shaklini beryapti bu yerda. Pastni teng not real shakli. Pastni not real shakli va bu yerda could have done qilib ishlatyapti. Mana nima deyapti? Misolda I could have slept for a week. Haftalab uxlayman deyapti. Haftalab uxlayman. Kecha rosa charchagandim. Haftalab uxlardim deyapti. Shunda nima deb tarjima qilinyapti? Qilardim. Mana qilardim. Haftalab uxlardim o'tgan zamonda. Mana shu yodlab oling, qilardim deya o'zbek tilida qilardim deb tarjima qilinadi. Mana bu yerda David was lucky. The situation was bad. Vaziyat yomon edi, but it could have been worse. Yomon bo'lib ketardi. Lekin yomon bo'lib ketardi. Vaziyat yomon edi, yanada yomonroq bo'lib ketardi deyilyapti. Ya'ni not real shakli va keyingi yana could have ni shakli ehtimoliy holati bo'lgan, lekin bajarilmagan ish harakatda ishlatiladi. Ya'ni 5-shaklini qarang. Oh my god, advanced grammatikaning 5-shakli bu possible holat edi, imkoni bor edi, lekin o'tmishda didn't happen. Bo'lmadi. Mana ko'ryapsizki, why did you stay at a hotel when you were in Paris? San Parijda bo'lganingda nega mehmonxonada tunamading? You could have stayed with Sarah. Sarah bilan
tura olarding-ku deyapti. Sara bilan qolgan bo'larding-ku. You didn't stay with her. Ya'ni Sara bilan turmagan, tursang bo'lardi deyapti. Ya'ni nima deb tarjima qilinar ekan? Bo'lardi deb tarjima qilinar ekan. Oh my god, qarang. Yana takrorlash qilamiz. David judayam omadli. U kecha yiqilib tushganda o'zini jarohatlardi desa nima bo'ladi? He could have hurt him. Jarohatlardi. Ardi deb tarjima qilyapti. Bo'lardi, ardi degan tarjima, ya'ni o'tgan zamonda, lekin bo'lmagan. Yomon omadlida kecha shunaqa narvondan yiqilib tushdi. Manaman degan odam pachaqlanib ketardi, lekin omadi bor ekan, joyi jarohat olmadi deyilyapti. Ko'rdingiz? Mana 5-grammatika mana shu holat. Mana takrorlash qilamiz. Kodni birinchi holati can bilan alternativ holatda ishlatiladi. Alternativ holatda ishlatilyapti. Va ikkinchi holat esa not real holatda. Haqiqat bo'lmagan, qornim ochib ketayotganini ham yuboraman. Mana shu yerda koddan boshqasi kelmaydi. Tushunarli? Ikkinchi holati esa bu might bilan mayga teng holati. Xohlagan paytda bo'lishi mumkin deb tarjima qilinadi. Va o'tgan zamon shakli bu 4-holati bu qilardim degan holati, ya'ni not real shaklda o'tgan zamon shakli. Ya'ni 3-holatni, mana 3-ni ko'rdik-ku, mana shuni pastdagini o'tgan zamon shakli. Va 5-holati bo'lardi degan tarjimani bergan, imkoni bo'lgan, lekin ehtimoli bo'lgan, lekin sodir bo'lmagan ish harakatga. Kecha imkoni bor edi, u yiqilib ketdi narvondan. U yiqilib pachaqlanib ketishi mumkin edi. Yo'q. Omadi bor ekan, bo'lmadi. He could have hurt him. U jarohatlagan bo'lardi degan gapni tuzdik. Misol bilan ko'rishingiz mumkin. Mana the story can be true, but I don't think it is. O'tgan zamon shaklini ko'radigan bo'lsak, what shall we do this evening? Bugun kechda nima qilamiz? I don't mind, we could go to the cinema. Mana shu holat qaysi qoidaga to'g'ri kelyapti? Farqi yo'q, kinoga borsak ham bo'ladi. Bo'ladi degan holat, mana bo'ladi degan holat nimaniga ishlatdik? Ikkinchi holat. Mana bo'ladi possible actions holati. Bo'ladi degan ma'noda ishlatdik va keyingisi I spent a very boring evening at home yesterday. Kecha uyda kechda juda ham zerikarli vaqt o'tkazdim. Zerikarli vaqt bo'ldi. Why did you stay at home? Nega uyda? Why did you stay at home? Nega uydamasding? Biz bilan tashqariga chiqsang bo'lardi-ku, deyapti. Shunda nima deydi? You could have gone out with us. Bo'lardi. Bu qaysi qoidaga to'g'ri kelyapti? Mana shunaqa qilsang bo'lardi. Oxiriga o'tdik. Narvondan yiqilib ketishim ehtimoli bor edi, lekin yiqilmadi. Nima bo'ldi? Mana shu. Mana kecha borsa bo'lardi, lekin bormadi. Bizlar bilan chiqsa ham bo'lardi-yu, nimaga uyga o'tirding deyapti. Ehtimoli bor edi-yu, qo'lingda edi hamma narsa, nima bormading? Ana, ko'rdingiz? How was your exam? Was it difficult? Imtihoning qanday bo'ldi? Qiyinmidi? It was so bad. Juda ham yomon edi. Bundan ham battar bo'lishi mumkin edi. It could have been worse deyapti. It could have been worse. Bundan ham yomon bo'lishi mumkin edi deyapti. Ana. Bu ham oxirgi qoidaga to'g'ri kelyapti. Va oxirgisi where shall we meet tomorrow? Ertaga qayerga uchrashamiz? Well, I could to your house if you like. I could visit bo'ladi. Men agar xohlasang uyingga boraman.
yoki visit, go to to'g'ri kelar ekan. Go to your house if you like. Yaxshi, agar uyingga borsam bo'ladi deyapti va bu birinchi qoidaga, bo'ladi qoidasiga to'g'ri kelyapti. Guys, tushunarli bo'ldi. Mana endi o'tgan zamonni ko'radigan bo'lsak, we managed to find the restaurant you recommended. Biz epladik restoran topishni, sen tavsiya qilgan restoranni topib borishni epladik. But without the map that you drove for us. Biz uchun sen chizib bergan xaritasiz kela olmagan bo'lardi, buni qila olmagan bo'lardik deyilyapti. We couldn't have done it. Ana. Couldn't holati, inkor shaklda foydalansangiz, could bilan foydalaning. The staff at the hotel were really nice when we stayed there last summer. Mehmonxonadagi staff haqiqatdan ajoyib edi. Biz o'tgan kech turgan mehmonxonamizda nima xizmatlar rosa ham dahshat ekan. Ular yanada zo'r bo'lgan bo'lardi deyilyapti. Yanada bundan ortig'ini qilishardi. They could have been more helpful. Ana ko'rdingiz? Bu ham 3-chi o'tgan zamon shaklidan bittasi. Darsimiz shu yergacha edi. Bizni kuzatib borganlarga, darsimizga qatnashganlarga, hammalariga kattakon rahmat. Savollar bo'lsa kommentda qoldiring. YouTube sahifamizdan ham bemalol ko'rishingiz mumkin, joylab qo'yaman.